Deyman, deyman o'rtoq, magazin, magazin chiqib kelaylikmi? Chanqab ketdi odam. E, ko'rmayapsan, man tovuqlarga don beraman. Tovuq juda nozik nimada, срок beraman. Suha. Suha, jigar, magazinga chiqib kelaylik, chanqab ketdi odam, iltimos. Ko'rmayapsan, yer do'g'daraman, jo'rajon. Ey, chaqirma, bor Nusratdan so'raylik. Qatta? Alo, ye. Nusrat, jigarim. Ya, magazin chiqmayman lekin. Nimaga занят misan? Ya, просто o'tiribman, magazin chiqqim kelmayapti просто. Qanaqa bolasan-la? Bor ey. Toshkentchani закон ni gapiradi, lekin xiyram yurganga emas. Kechir. Bizga Buxoroga просто magazin chiqilmaydi. Ha, magazinni o'zi keladi bizga. Qanaqa keladi? Mana Severinda копилка o'zimizniki. Просто shuni telefon qilasiz, заказ qilasiz, mana birinchi etaji magazin, Ikkinchi etaji Yummy Food. Прям yummy, yummy, yummy. Заказ qilsa bo'ladimi? Конечно. 1 2 3 1 2 3. Mana, mana keldi o'zi. Копилка va Yummy Pizzadan aytgan buyurtmalarimiz hammasi keldi. Toshkentlik do'stlarimiz uchun mana pitsa, burgerlar, sizlar uchun esa yaxna ichimliklar, mevalar, chipslar hammasi bor. Man nima xohlaganimni qayerdan bildi bu aka? Bu kishi odam emas. Kim bo'lmasam? Sun'iy intellekt. Isbotlasinchi. Boshim uchib ketdi, boshim.